Bu yigiti ulg'ayibdi. Esi yig'ib, esini yig'ibdi. Endi kimdir o'tiribdi yana. Uyda o'tiribdi, shu tankani o'ynadi. Umr o'tyapti-ya, umr o'tyapti. Bu reklama emas, Sof Savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Bizda soch va soqol o'stiruvchi, zararsiz semirtiruvchi va ozdiruvchi mahsulotlar. Bundan tashqari, jinsiy hayotdagi urologik va ginekologik kasalliklarga, teri kasalliklari, yuzdagi toshmalar, ugrilar, psoriaz, ekzema va vitiligo, ya'ni oq dog'lar kabi kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soat yetkazamiz va Rossiyaning boshqa shaharlariga pochta orqali 4 kunda yetkazib beramiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Allohumma allimna ma yanfa'una va anfa'na bima 'allamtana va zidna 'ilman. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba wa ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna bi rahmatika fi 'ibadika as-salihin amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allah taolo aytibdi astadu billah wa ma khalaqna as-samaa'a wal-ardha wa ma baynahuma batila Osmonlar deyam yer deyam ikkalasining o'rtasidagi narsalarni ham biz behuda yaratgan emasmiz. Odamlar o'zlari to'qib olgan qancha-qancha falsafalar, ideologiyalar bor edi, dunyoga keldi, zohir bo'ldi, odamlarni boshini aylantirdi, keyin yo'q bo'lib ketaverdi. Nima uchun yo'q bo'lib ketdi? Chunki u botil edi. Hozirdan birodarlar, g'arbda ham, sharqda ham mana shu bir ulug' dinimizga qarshi aytish mumkin bo'lsa 3-chi jahon urushini e'lon qilishgan. Yo'q qilishmoqchi bo'lyapti. G'arbdagilari ham, sharqdagilari ham. Lekin bu din sobit turadi va albatta g'olib bo'ladi, chunki u haq. Sovet tuzumi 70 yil bu dinni yo'q qilishlikka kuch berdi. Dunyodagi ikkita katta bir saltanat imperiya bo'lsa, bittasi shu edi. Yadro quroli bor edi, kosmosga chiqqan edi, podvodni lotkalar bor edi, shuncha narsasi bor edi, 70 yil harakat qildi islom dinimiz yo'q qilishlikka. Bir yoki ikkita avlodni dindan uzoq qilishliklar qo'lidan keldi. Lekin o'zi yo'q bo'lib ketdi. Chunki bu narsa botil edi. Islom dini haq, islom dini birodarlar Allohning va'dasiga muvofiq saqlanadi. Dunyoni har bir yerda birodarlar dinimizga qarshi urushib qolib borishyapti, milliardlagan pullar sarflashyapti, lekin bu din sobit turibdi. Sobit turibdilar emas, uni bo'syapti ham. Ana shu ayni islomga qarshi urush qilayotganlarning yurtlarida islom rivojlanyapti. Va mana shu narsa islomni rivojlanishiga va shu yurtlarda musulmonlarning yana ham ko'payishiga sabab bo'lyapti. G'arb Allohdan yuz o'girdi. Avval dinini cherkovga tiqdi. Din bu faqat 3 o'rinda keladi, kerak bo'ladigan narsa. Tug'ilganda, nikohlanayotganda, o'lganda. Boshqa hayotining boshqa jabhasiga aralashmaydi din. Tug'ilganda kerak, nikohlanayotganda kerak va ko'mayotganda kerak. Shuning uchun birodarlar, bular yo'q bo'lib ketishlikka mahkum. Britaniyalik bir olimning so'zini o'qib beraman. Aytadiki, yaqin kelajakda islom olami g'arbga yetib oladi deb o'ylamayman. Ya'ni turmush tarzida, maishiy qulayliklarida, ilmiy taraqqiyotida hali g'arbga yeta olmaydi. Chunki oradagi masofa juda ham katta. Bu masofa yana ham kattayib boryapti. Ammo men aniq ishonch bilan aytamanki, butun olam musulmonlar oldida tiz cho'kadi. Musulmonlar kuchli bo'lishgani uchun emas, olamning najotga yetishi faqatgina islom bilan bo'ladi. Shuning uchun ular tiz cho'kadi. Faqat buning uchun musulmonlar o'zlarining dinini to'g'ri fahmlab, unga go'zal suratda amal qilib, boshqalarga dinlarini to'g'ri taqdim qilishlari kerak. Tushunarlimi? Biz
zorligimiz uchun emas, tiz cho'kadi ular. Dinimiz, islomimiz zo'rligi uchun. Bu olim aytibdi, g'arb xohlasin, xohlamasin, islom oldi tiz cho'kadi, chunki insoniyatni najotga yetishi, insoniyatni bu dunyoda tirik qolishligi faqat islom bilan bo'ladi. Chunki u o'zini jamiyatini nima bo'layotganligini ko'rib turibdi-da. Endi musulmonlar zo'rligi uchun tiz cho'kmaydi, islom zo'rligi uchun. Biz islomimizni to'g'ri qilib ko'rsatib berishimiz kerak. Musulmonligini pesh qiladi, ana shu Koreyada ishlayapti yoki boshqa joyda ishlayapti, musulmonligini pesh qiladi, qilayotgan ishi musulmonning fe'liga to'g'ri kelmaydi. Yana bir ma'no. Astagfirullah. Wa ma xalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma la'ibin. Biz osmon va yerni hamda ularning orasidagi narsalarni o'ynab behuda yaratganimiz yo'q. O'ynab behuda yaratganimiz yo'q. Nima degani bu? Bemaqsad qilingan ish, bekorchi ish. Mana shu telefonni yangi modelini quvolashlik bekorchi ish. Uxlamasdan kechqurun futbol ko'rishlik bekorchi ish. Yana qanaqa ishlarimiz bor bekorchi? 10 ming dollarlik mashinasiga 20 ming dollar sarflab qo'yadi, tuning qilib. Bekorchi ish, shaharda bitta bo'lib yursin. Bormi shu kasalimiz? Kechasi 3 kecha narda o'ynab o'tirish. Bu g'it harom ish. Behudagarchilik, vaqtni zoya qilish. Unaqa odamlarni til bilan aytganda vaqtni o'ldirib o'tiribmiz deydi. Vaqtni o'ldirib o'tiribdi. Sen nima deyim odam bolasi? Sen vaqtsan. Sen yillar, oylar, haftalar, kunlar, soatlar, daqiqalar, soniyalar majmuasisan. Sen vaqtsan. Sen vaqtni o'ldirib o'tiribmiz deganingda o'zingni o'ldiryapsan. Pirra basaya o'tirishadi. Ana shu o'ldirayotgan vaqtingni kitob o'qishga yoki bir hunar olishga sarflaganingda edi. Xususan yoshlar ilm olishga, hunar o'rganishga sarflaganida edi. Hayoti osuda bo'lib qolardi, zo'r bo'lib qolardi. Kimgadir minutlar yetmay qoladi maqsadga yetish uchun, sekundlar yetmay qoladi. A kimlargadir yillar oshchalik qiladi. Ulgimay qoladi-da. 5 minut burun borganda ulgib qolardim shu ishimga dedi. Ulgimas ketib qoldi. Kimgadir vaqt yetmaydi, kimdir vaqt o'ldira olmaydi. Ey birodarlar, inson nima ekan? Inson vaqt ekan. Bu vaqtni bekardan bekar sarflamaslik kerak birodarlar. Haq bu botilning ziddi. Botil yo'q bo'lib ketadigan narsa, haq sobit turadigan boqiy narsa. Yosh bolaga dadasi akkumulyator bilan yuradigan mashina olib berdi. Endi haligi bolani xursandchiligining cheki yo'q. Butun borlig'ini egallaydi bu mashina. Kuni tuni shu fikri bo'yi mashina bilan. Olib qo'ysa dot deydi. Ko'ziga dunyo qorong'i bo'ladi. Keyin bu bola katta bo'ladi. O'qi bir yaxshi tabib yoki yaxshi bir advokat bo'ladi. Keyin shu mashinasiga ko'zi tushib turib, yoshligini eslab kuladi. Qara-ya, shu narsani deb yig'lab siqtab yurgan ekan mana qo'ysa deydi. Ana shu o'yin degan narsani sifati tushki, o'yin seni yuksaltirmaydi. Sen ulg'oyding, bir narsaga erishding, o'yin degan narsadan yuksalding. Va mana shu o'yinni qanchalar mayda narsa ekanligini ko'rasan. PUBG hali ham trenddami? Trenddami? Kattalar hech narsani tushunmadinglar-a? PUBG trenddami deyapman. Desa, u qasdida gapiryapti domla deydi. Bu kamiga qarab telefondagi o'yin, otish chopish o'yini. Do'konda do'konga klient keldi. O'tirib PUBG edi, mashina qilib o'tirdi. Yo'q aka, yo'q unaqa narsa yo'q. Qaniydi shu do'konda egasi uni ishga olgan, xo'jayin ko'rsaydi shuni. Ko'tiga bir tep haydab chiqarardi. Klient kelsa, yo'q aka, ish damalyapmiz dedi. Unaqa narsamiz yo'q dedi. Kompyuter o'rniga bog'lanib qolganlar, telefondagi o'yinga bog'lanib qolganlar. Birodarlar, yoshingiz katta bo'lib qolganini bilmay qolasizlar. Tanka degan o'yin borada, bir ukamiz aytib bergandi, domla dedi, 80 soat o'ynabman dedi. 80 soat o'ynabman. Shuni uniga Qur'on yodlamaymanmi? Bu yigit ulg'ayibdi. Esini yig'ibdi. Endi kimdir o'tiribdi yana. Uyda o'tiribdi, shu tankani o'ynab. Umr o'tyapti-ya, umr o'tyapti. Ba'zan boy berilib bebaho onlar bekor o'tgan damga ko'ngil ezilar.
Yoshlar bu ashullar bu. Bir xopizda ashullasini she'ri qarang ma'noda. Sizlarda davrlardagi qo'shiqlarni ma'nosi ham madrasasi ham yo'q. Qanaqaydi umr o'tmoqda degan. Agar eskilar biladi. Essiz, essiz bolalikni qoldirib ortda umr o'tmoqdadir daryo misoli. Qoldirib, qoldirmay iz bu hayotda umr o'tmoqdadir, umr o'tmoqda. Qarang. Keksalik mo'ralab eshik qoqmoqda, bolalik qaytadan qaytarilmoqda, bizdan erta kunga nelar qolmoqda, umr o'tmoqdadir daryo misoli. Shuning uchun birodarlar, mana bu kompyuter o'yinga baylanib qolganlar, telefondagi o'yinga baylanib qolganlar, sizlar bekorchi narsa bilan shug'ullanyapsizlar. O'yin shunaqa narsa. Zoya bo'lgan vaqt, maqsadsiz amal, foydasiz ish. Endi uni pulga ham olishar ekan u tankani bazalarini. 2000 dollarga sotmadim deyapti. 2000 dollarga o'sha to'plab qo'ygan tankalarni sotmabdi. Virtualni boyligini naqd boylikka aylantirib. Bu qarang-da, qaysi darajada aql yosh bola. 2000 dollar chakana pulmi? Birodarlar, Alloh taolo men osmonni yerni bekorchilik bilan yaratganim yo'q deyapti. Haq bilan, maqsad bilan yaratdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha yuhibbu ma'aliyal umur va shofaha va yakrahu safasifaha va daniyaha." Albatta Alloh ishlarning ulug'vorlarini va eng sharaflilarini yaxshi ko'radi. Va uning safsatalarini va pastlarini yomon ko'radi. Tushunarlimi? Hozir shunday telefoningizni olsam, ichida shunga o'xshagan o'yinlari yo'qligidan xijolat bo'lmay o'tira olasizmi? O'tira olasiz. Kerak emas suratlardachi. Tinmay futbol. Tinmay shu mushlashgan. Tinmay shu prikol. Tinmasa shunaqa bir kulgili narsalar. Batir akasi o'tirib qolganda telefon o'chib qolmasligi uchun asmasi tutib qolgan odam dorini istaganda ham vos-vos bo'lib qoladi. Razetkaga ulkasi bilan mana shu qada borgin sanchib olay. Birodarlar, biz mana shu shunaqa bo'lib qoldik biz. Oliy ufqda bo'lgan inson bor, pastda, tubanlikda turgan inson bor. Eng sharafli oliy insonlar oliy ishlar bilan mashg'ul bo'ladi. Tuban, past insonlar befoyda ishlar bilan ovora bo'ladi. Shuning uchun haq, sobit va oliy narsani ko'zlagan narsa, botil esa sobit bo'lmagan, yo'q bo'lib ketadigan narsani ko'zlagan narsa. Kompyuter o'yinlaringlar ana shu botil bo'ladi. Agar inson o'zini nafsini haq bilan bog'lasa, haqqa ergashsa, bu kishi ikki dunyoda saodat topadi. Ammo o'zini botil bilan bog'lab qo'yadigan bo'lsa, qalbini botilga bog'laydigan bo'lsa, mana shu botil turar ekan u foyda topadi. U botil yo'q bo'lib ketgandan keyin undan foyda topa olmaydi. Demak, oqillik, ulug'vorlik abadiy va azaliy bo'lgan haq bilan birga turishda. Siz o'zingiz yaxshi bilasiz. Qilayotgan ishingizni qaysinisi haq, qaysinisi botil. Haq ishni, to'g'ri ishni, foydali ishni qilganingizdan keyin siz xijolat bo'lmaysiz birovga ko'zingiz tushib qolsa. Endi birov ko'rib qolsa xijolat bo'ladigan ishni qilyapsizmi? Bilasiz shu narsa botil. Keldingiz telefonimni deb qiladi-da. Qachon qolasa mana shunga bo'lib qolgan. Birodarlar, Yosin surasini tafsirini yozyapman-da bitta narsa. Yosinni yodlaganlar qo'l ko'tarib qo'yaylik. Yaxshi. Qur'onga qarab o'qiy oladiganlar qo'l ko'tarib qo'yaylik. Xudoga shukr, ko'proq. Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan sahih hadis bor. Kim tong otganda, bomdod namozidan keyin, tong otganda Yosin surasini o'qisa, to kech kirgunga qadar shu kunning yengilligiga erishadi. Shu kun yengil bo'ladi. Kim Yosin surasini kechqurun o'qisa, to tong otgunga qadar shu tunning yengilligiga ega bo'ladi. Zo'rmi? Asarlarda qalbi xursand yuradi deyilgan ekan. Kelinglar shu foydali narsa bilan shug'ullanaylik. Bir odam yotlab qo'ysa bo'ladi, eshitib turib yotlab qo'ysa bo'ladi, kallasi tupoq bo'lmagan odam. Mana foydali narsa. O'shuning uchun ba'zi masjidlarda bomdoddan keyin Yosin surasini o'qisa bidiyat, bidiyat deydigan ukalar bor. Mana sahih hadis. Sen o'qiy olmasang eshitib o'tir chi olmasa. 7 minut, 5 minut o'qib qo'yadi.
Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning eng og'ir kunlarida u zotni yonida turib berganlar sahoba ikromlar. Qani ular hozir? Yo'q. Ular oliy illiyinda. Ularning ismlari sharaf lavhasida. Ularning ismi aytilganida radiyallohu anhum Alloh ulardan rozi bo'ldi deb qo'shib qo'yamiz. Ular ham o'tib ketdi. Endi Muhammad alayhisalomga qarshilik qilganlar, islomga dushmanlik qilganlar, o'zlarini botilda tutganlar, ular qani? Ular ham yo'q. Ular ham o'lib ketdi. Mansabdorlar, ulug'lar, kiborlar, quvvatlilar. Bu toifa insonlar Rasulullohga dushmanlik qilishdi. Ular qani? Ular tarix axlatxonasida. Seni birodar, Allohga yaqin qiladigan har bitta narsa haq. Seni birodar, Allohdan uzoqlashtiradigan har bitta narsa botil. Qo'lingizdagi telefon sizlarni Allohdan uzoqlashtiryapti aksar holatda. Haq sobit va doim bor bo'ladigan narsa, botil yo'q bo'lib ketadigan narsa. Abu Hanifa rahmatullohi alayhini husumatchilardan bittasi bu imomni qiyin ahvolga solib qo'ymoqchi bo'ldi. Bular hammasi Xalifa Ja'far al-Mansurning huzurida turishganida boyagi husumatchi Abu Hanifaga dedi rahmatullohi alayhi. Nima deysiz ey imom? Agar xalifa menga bir odamni o'ldi desa, o'ldirishim kerakmi yo'qmi dedi. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi xalifa bu o'rinda haqmi yoki nohaqmi dedi. U kishi nohaq degani qo'rqdi-da haq dedi. Dedi imom sen haq bilan birga bo'l dedi. Tashqariga chiqqandan keyin u meni bog'lab qo'ymoqchi bo'ldi, men uni bog'lab qo'ydim dedi. Shuning uchun birodar, haq bilan birga bo'lishlik kerak. Haq doimiy turadigan narsa, botil yo'q bo'lib ketadigan narsa. Birodarlar, dunyo matohi bu unga oshiq bo'lishlik botil amal. Bu dunyo matohi zimalolantiradi. Sen birodar Allohni tanish uchun yaralgansan, jannat uchun yaralgansan, abadiy hayot oldidasan. Seni borlig'ingni Allohdan boshqa narsa to'ldirmaydi. Mansabga intilasan, yetasan, zerikasan. Boylikka intilasan, yetasan, u ham zeriktiradi. Go'zal ayolga oshiq bo'lasan, yetasan, u ham zeriktiradi. Nima bo'lishdan qat'i nazar, bu dunyo matohi vaqtincha huzur halovat bo'ladi, keyin zeriktiradi. Allohdan boshqa hamma narsa odamni malollantiradi. Allohdan boshqa biron narsa senga abadiy saodatni bera olmaydi. Alloh shunday bo'lishini xohladi. Shuning uchun dunyoda yashab, Allohni tanimasdan kun kechirayotganlarning hayoti malollanishlikdan iborat. Sen birodar, hamma narsani bir chekiga qo'yganda Allohni rozi qilishlikni birinchi o'ringa qo'y. Shunda qolgan dunyo matohini Alloh taolo seni qo'lingga ato qilib qo'yadi. Allohni unutgan, dunyoni hamma narsasiga erishgan odamlarning mushkulasi ham ayni shunda. Oldida maqsad qolmagan, hamma yerga erishgan. Shuning uchun qarasanglar, suitsid deymiz-a mana. O'zini joniga o'zi qasd qilishlik suitsid deyiladi. Mana shu jahon statistikasini qarasangiz, suitsidning eng katta qismi qayerda desa, mana shu ayni dunyoviy maishati rivojlangan mamlakatlarda. Ana shu boy mamlakatlardagi odamlarda qo'lida dunyoni hamma matohi bor. Hamma bir qulaylar muhayyo. Ammo Allohni unutib qo'yishganligi uchun hayotlarda malollanishgan, shuning uchun o'zlarini o'zlari ko'p joniga qasd qilishadi. Astagfirullah. Qul hal nunabbiukum bil aqsarina a'mala. Ey Muhammad alayhisalom ayting. Sizlarga qilgan ish amallaridan eng ko'p ziyon ko'rguvchi kimsalarning xabarini beraymi? Dunyoga kelib eng katta zarar ko'rgan odam kim aytaymi? Ular kofir bo'lganlari sababli qilgan sa'y harakatlari dunyoda yo'q bo'lib ketgan u ammo nodonliklari sababli o'zlarini chiroyli amal qilayotgan kishilar deb hisoblaydigan kimsalardir. Allohdan uzoq bo'lib inson saodat topishi mumkin emas. Chunki Robbimiz aytayapti: "Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub." Ogoh bo'linglar, ogoh bo'linglar, qalblar faqat Allohning zikri bilan orom oladi. Dunyo, boylik, mansab, chiroyli ayol, keng hovli, qimmat mashina, bular hammasi malollantiradi. Qalb faqat Allohning zikri bilan orom oladi. Inson hayotining avvalida mol bu hamma narsa deb o'ylaydi.
hayotining o'rtasiga kelganda mol bor yo'q bir narsa ekan deb o'ylaydi. Umrini oxiriga borganda mol hech narsa emas ekan deydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Liyan aqul subhanalloh walhamdulillah va la ilaha illalloh wallohu akbar ahabbu ilayya mimma talat alayhi shams." Subhanalloh walhamdulillah va la ilaha illalloh wallohu akbar deyishligim men uchun quyoshning nuri tekkan hamma narsalardan ko'ra sevimliroqdir. Telefonda kamroq o'ynab, zikrni ko'proq aytaylik. Subhanalloh walhamdulillah va la ilaha illalloh wallohu akbar. Alloh azza va jalla o'zini to'g'ri yo'lga boshlasin. Haqni haq qilib ko'rsatsin, unga ergashaylik. Botilni botil qilib ko'rsatsin, undan uzoq bo'laylik. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Assalomu alaykum yurtdoshlar. O'zmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.